Zamonaviy axborot texnologiyalari rivojlangan bugungi davrda firibgarlardan ogoh bo'lish, shaxsiy ma'lumotlar maxfiyligini saqlash muhim sanaladi. Sababi bugun kiberjinoyatchilikning turlari ko'payib bormoqda. Shu boisdan ham yurtdoshlarimizni ogohlantirish, ularning jinoyatchilar tuzog'iga tushib qolishlarini oldini olish maqsadida viloyatimizda raqamli madaniyatni yuksaltirish oyligi o'tkazilmoqda. Moddiy yordam, onlayn kredit, yutuqli o'yin g'olibi kabi aldovlar bilan yuborilgan soxta havola orqali bank karta maxfiy kodini qo'lga kiritish, oldindan to'lovlarni amalga oshirishga erishib, pullarni qaytarmasdan va kelishuvni bajarmasdan jabrlanuvchi mablag'ni o'zlashtirish kabi holatlar bot-bot quloqimizga chalinib turibdi. Mazkur targ'ibot tadbiri davomida aynan mana shunday salbiy vaziyatlarga tushib qolmaslik borasida qimmatli ma'lumotlar berilyapti. Jizzax shahar hokimligida o'tgan tadbirda mahalla raislari, yoshlar yetakchilari va profilaktika inspektorlari ishtirok etishdi. Unda so'z olganlar telefon qo'ng'iroqlari davomida o'zini to'lov kompaniyasi yoki bank xavfsizlik xizmati xodimi deb tanishtirib, karta raqami va maxfiy kodni qo'lga kiritishga urinish, onlayn savdo platformalari orqali karta raqami va kodni so'rash, soxta onlayn moliyaviy birjalar orqali yurtdoshlarimizning pul mablag'larini yechib olish holatlari ko'payganligini alohida ta'kidlashdi. Bu juda ham yaxshi masala ko'rildiki, hozirgi kunda o'sha murojaatlar ichida ko'plab aholi tomonidan o'sha Telegram kanallardagi turli viruslar natijasida jabrlanganlar ko'payib bormoqda. Mana shu murojaatlarni oldini olish maqsadida biz mana shu aholi o'rtasida tegishli targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirishni rejalashtirib oldik. Ichki ishlar vazirligi xodimlarining keyingi manzili qandolat mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxona bo'ldi. Mazkur korxona ishchi xodimlariga kiberjinoyatlar va ulardan ogoh bo'lish borasida tushunchalar berildi. Jamoat joylari, xususan dehqon bozorlarda ham mana shunday targ'ibot tadbirlarining o'tkazilishi yurtdoshlarimizning firibgarlar tuzog'iga tushib qolishlarining oldini olishga, ularga huquqiy tushunchalar berishga xizmat qilyapti. Madaniyat mahallasida o'tkazilgan targ'ibot tadbiri xonadonbay va fuqarobay shaklidagi aholining har bir qatlami o'rtasida individual yondashuv asosida ish olib borishga yordam berdi. Navbatdagi targ'ibot tadbiri Samram universiteti talabalari uchun tashkil etildi. Men bugungi tadbirdan o'zimga kerakli xulosalarni chiqardim. Telefondagi har xil ilovalarga bilib bilmasdan kirib ketmaslik va turli xil ilovalardagi reklama saytlariga plastik kartalarimizni, pasport seriyalarimizni kiritmaslikni tushunib yetdik. Mazkur tadbir davomida bank karta boshqaruvini tasdiqlovchi kodni oshkor etish orqali pul mablag'lari talon-taroj qilinishi hamda global tarmoq orqali sodir etilayotgan boshqa jinoyatlarning og'ir oqibatlari xususida tushuntirish ishlari olib borildi.